Alhamdulillah, hozir yaxshi. Endi anaqa kecha o'zi bor результат ini ham ko'rib, man Shohistaga ham aytdim. Hattoki O'ziga tushuntirdim, o'zim boring, deb. Borligi uchun anaqa qildim. Meni даже ular unaqa deyishdi. Tugunli buqoq Ha, deyishgan. Tugun bor dedida, menga 3-5 millimetr dedi. Mana Kista. kecha borib o'sha Yo'q, keyin sizda tugun bo'lganda ya. Ha, tugun bor edi. Buqoqda? Mana 3-5 millimetr dedi, размер ni ham deyishadi. Oldingi tugun. Oldingi, aha. Mana hozir, alhamdulillah, kecha o'zim ko'rib, vrach aytyapti: "Nima bo'lgan, men bilmayman, tushunmadim yo men aynishmovchilik bo'lgandir", deyapti. Yo'q, nimaga aynishmovchilik bo'ladi, men ixlos qilishdim. Mana, alhamdulillah, mana hozir. Nima ichdingiz? Shu Nano balzamdan ichdim. Nano balzam. Keyingisiga Smart. Smartdan o'shani ichdim. Alhamdulillah, mana Tugun. Avvalasi Tugun nechi bo'lgan sizda? Tugun 3 5. 3-5 bo'lganda. Hozir yo'q bo'lib ketdi. Hozir asror yo'q, shu 3 oyni ichida результат ni aytyapman hozir. Yaxshi natija. Yo'q, hozir yaxshi natija. Avvalan.